bir kişi bir masjidga kirsa, imom odamlarga ma'ruza qilib turgan ekan. Bu odam kirishi bilan eshitgan gapi imom jamoatga qarab namozxon eshak hangraganini eshitsa, namozi buziladi, namozini qayta o'qiydi degan so'zi bo'libdi. Ishonmay desa, imom taqvoli olim kishi. Ishonmay desa, shuncha paytdan beri bu gapni hech kimdan eshitmagan. Haligi odam o'ylanib qopti. Nima qilishim kerak, endi nima qilsam? Imomni o'zidan so'rashga botinmay, qishlog'iga qaytib ketibdi. Qishloqqa borganida shu qishlog'ining masjidiga kirib, birodarlar, falon masjidga g'aroyib bir gap eshitdim. Falonchi domla ma'ruza qilayotgan ekanlar. Eshak hangraganini eshitsa, namoz buziladi. Namozini qayta o'qiydi deb aytdilar. Deb imomdan eshitganini o'tirgan namozxonlarga aytibdi. Shunda hammalari qayg'uga tushib qolishibdi. Voy, eshak hangrasa, namoz buzilsa, bizning qishloqda eshaksiz uy bo'lmasa, shuncha yildan beri namoz o'qiganimizda necha marta xo'roz qichqirib eshak hangragan, shuncha yillik ibodatimiz bekor ketdimi deb hasratga botishibdi. Toqatlari toq bo'lib, ko'ngillari to'lmay shu masalada haligi imomning oldiga borishibdi. Imom ularni hujrasiga taklif qilib, hazrat deb gap boshlabdi. Kelganlarning haligi yoshi ulug'i, yoshi kattasi gap boshlabdi. Hazrat, eshak hangraganini eshitsa, namoz buziladimi namoz o'qiyotgan odamni deb so'rabdi. Haligi hazrat, yo'q, kim aytdi sizlarga bu gapni debdi. Haligi gapni qolganlarga aytib bergan kishi, o'tgan kuni masjidingizga namoz o'qishga kirgandim. O'zingiz aytdingiz-ku, eshak hangraganini eshitsa, namoz buziladi. Namozini qayta o'qish kerak deb aytdingiz-ku o'zingiz deganida imom, gap bu yoqda deding. Siz ma'ruzani boshidan eshitdingizmi? Deb so'rabdi imom. Yo'q, taqsir, oxirida kelodim debdi. Shunda haligi imom, unda siz gapni boshini eshitmabsiz. Men tayammum haqida gapirgan edim. Eshiting. Agar bir kishi sahroda ketayotgan bo'lsa, suvi xaltasida bo'lsa-yu, xalta eshagiga yuklangan bo'lsa, shu paytda eshagi qochib ketsa, mabodo qochib ketsa, boshqa hech qayerdan suv topa olmasa, shu paytda namoz o'qish vaqti kirib qolsa, tayammum qilib namoz o'qiydi. Agar namoz o'qib turganida eshagini hangraganini eshitsa, namozi buziladi. Chunki eshakni hangrashi suvning qaytib kelganini bildiradi. Suvini olib, tahorat qilib, namozini qayta o'qiydi degan ma'noda aytgan edim, debdi. Birodarlar, bu qissadan hissa shuki, gapni mohiyatini, ma'nosini tushunmay, boshi va oxirini eshitmay, nima haqidaligini bilmasdan qaror qabul qilish, shoshqaloqlik qilish durust emas. Bu ham o'ziga ham o'zgalarga zarar va qayg'u keltiradi. O'zingiz yaxshi tushunmagan narsani birovlarga aytishga hech qachon shoshilmang. Biror masalada, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda qo'yilayotgan har xil postlarda ko'rgan va o'qigan hamda eshitgan har bir ma'lumotni to'liq tushunishga, uni to'g'ri yoki noto'g'riligiga to'liq ishonch hosil qilishga, birovlarga yetkazishdan oldin shu gap durust yoki yo'qligiga amin bo'lib, undan keyin yetkazishga harakat qilish kerak. Ya'ni odatlanish kerakligini unutmaylik do'stlar. Hammaga katta rahmat.